Tan olishimiz kerakki, двойка lar ichida Invia Leon двойка larga yetadigani umuman yo'q. Тем более shunaqangi uzungina variantlariga har safar kelishi bilan kelgan kunni o'zida tugab ketadigan, ko'pchilikning talablariga binoan yana повтор ranglar bilan olib kelgan двойка mizni ko'ringlar. Matolari Leon matosi, shunaqa yumshoq, shunaqangi yengil, tanaga 100% havo o'tkazadi. Faqatgina faqat olgan odam baraka topib kiyadigan modellarda. Ranglarni ko'rsatib o'taman, juda ham ajoyibgina расцветка larni qaranglar. Joyam, yosham, ro'mol ham, обувь ham, даже insonni rangi ham tanlamaydi. Qulaygina modelda ko'rsanglar, yoqalari стойка yoqa, fasoni juda chiroyli ishlangan. Qo'llarni ham ko'rsanglar, bog'ichli modelda, ozgincha mamitini qayiltirib ham kiyaversanglar bo'ladi. O'zinglarni didinglarga moslab. Fasoni juda ham zo'r. Oldilari tugmacha fasonda, cho'nchiklari ham bor. Teg qismlarini ko'rsanglar, mana shu modelimizni tugmacha fasonda ishlangan, отманка tugmali modelda. Bularni rangini qaranglar, qanaqangi chiroyli расцветка larni olib kelganmiz. Shunaqa chiroyli turib beradi. Faqatgina mazza qilib kiyaverasizlar. Ko'rsanglar, mana shu modelimizni ikkita mamitida запасник tugmalari ham bor. Juda ham zo'r turib beradi. Rangi ham juda chiroyli. И qaranglar, rangi ham chiqmaydi, oqarmaydi, asosiysi g'ijim ham bo'lmaydi. Menga o'xshab erinchoqqina opa singillarimiz ham mazza qilib kiyaverishadi. Qaranglar, har safar kelishi bilan juda ham tez tugaydigan mana bu расцветка si, buni ham ko'rsanglar bo'ladi. Albatta, mana bu rangini ham qaranglar, qanaqangi ajoyibgina расцветка larda olib kelganmiz. Bularni shimlarini ham shundoq ko'rsatib o'tishim mumkin. Shimlarni ko'rsanglar, oldilari rezinkali ham bog'ichli modelda, orqalari bilan shunaqangi свободный ishlangan, juda ham zo'r turib beradi, mazza qilib kiyaverasizlar. Bu двойка miz ham mani maqtaganimga sizlarni olganinglarga umuman afsuslantirib qo'ymaydi. Olgan odam mazza qilib kiyaveradi. Razmerlari esa XL razmerdan boshlanadi, 6 XL razmerligacha. O'zbek razmeriga o'girganimizda 46, 48 razmerdan 56, 58 razmerligacha hozircha razmerlari mavjud. Narxlari 460 ming so'mdan, oddiylar bilan almashtirmaymiz. Sifatiga 100 mos, 200% arziydi. Bunaqangi двойка larimizni Toshkent shahar Shayxontohur tumanidagi hamda Toshkent shahar Uchtepa tumanidagi magazindan bemalol xarid ko'rsanglar bo'ladi. Magazinlarimizda har kuni sizlarni xizmatinglarda. Hammanglarni kutib qolamiz, kelaverasizlar. Sizlar eng zo'rlarga munosibsizlar.